mayli ularga yordam bersin, lekin u qizga uylanmasin demoqchisiz. Albatta. Kerak bo'lsa o'zim uylantirib qo'yaman. Albatta. Albatta. Lekin assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Sirojiddin media kanali. Hurmatli do'stlar, oxirgi paytlarda hamma ko'rib turibdi nima ish bo'layotganini. O'sha kichkinagina 15 yoshli qiz otasi tomonidan zo'rlayotganini aytilyapti. Yana uni bir do'sti, o'sha yaxshi ko'rgan insoni ham bor deb aytdi. Yana bir bola bu yerda yonimizda bir mana yana bir opamiz ham, singlimiz ham bilmayman, yoshlarini bilmayman. Xullas, bularni ayollar ekan, yop chiqaraylik desam yo'q. Men shundoq ochiqchasiga ko'rinishi xohlayman deb aytdilar. Kelinglar bularni ham eshitdik. Bular ham men o'sha to'g'risida, o'sha oila to'g'risida, o'sha erlari to'g'risida nimalar bo'lgan, shu to'g'risida gapirib beraman deganlar. Marhamat, qilyapsiz, o'sha to'g'risida aytib berasiz. Rahmat Sirojniki. Mana avvalambor siz o'zingizga rahmatimni aytmoqchiman. Chunki sizga o'xshagan blogerlarimiz ko'payverishini davlatimizga qisman ma'noda emas, mana to'liq anaqa ma'noda bir yordamingiz deyapti, katta yordamingiz deyapti. Men sizlarni poddeshkangiz uchun juda ham xursandman. Kecha saytingizga kirib yozishibdi, bunaqalarni olib chiqmang deb. Naoborot, men xohlardim. Bizani xalqimizda, bizani O'zbekistonimizda bunaqa iflosgarchiligi, конечно, hozir kelguncha, kelak kelguncha o'sha ko'z yoshim ham qolmadi shakli. Bunaqa otalarni o'z farzandiga shunaqa noma'qul bir nomusiga tegadigan bu umrbod bir peshonasiga o'sha shunaqa otalarni bir bilmadim. Men uchun bunaqa otalarni otuvga hukm qilish kerak avvalambor. Yana shuni aytib o'tmoqchiman, men butga o'sha insonni, adalar, ya'ni xurishda kelgan otlari juda ham chiroyli ism qo'ygan ekanlar onalari. Men ularni bir o'zlarini qoralab yoki oqlab yoki men sardor endi конечно men erim bo'lganlar 4 ta o'g'il farzandimiz bor bizani. Farzandlarimni otasini oqlab yoki qoralagani kelganim yo'q. Men bor gapni mana xalqimga, yurtimga yetkazib bermoqchiman, shu tomondan qanaqadir sizga yoki tergovchilarga yoki o'sha prokuratura xodimlariga yordam kerak bo'lsa chaqirsin, men hamma joyda javobim beraman. Yo'q, siz hozir ishga aloqador narsalarni aytinglik. Mana Iris, o'sha qiz bilan, yosh qiz bilan qachon tanishgan? Erim bilan biz 9 oy oldin ajrashdik. 9 oy oldin ajrashganimizdan keyin men ajrashdim. Shu yilni boshida. Men majbur bo'ldim, chunki bundan oldin ham ko'p shunaqa yo'llarga kirib chiqib yurganlar. Demoqchimanki, bunaqa malaletkalar bilan bunaqa endi birinchi marta hayotimizda bu narsa hayotlarda bo'lishi deb o'ylayman. Lekin undan oldin ham demak, bitta narsada u qiz bilan tanishmasdan oldin siz bilan o'sha aloqalar, atnashinglar yaxshi bo'lmay qolgani oldin. Yo'q, shu qiz degandan keyin bo'lganmi? Bizda shu qiz oilamizga qo'shilgandan keyin ne to'shto atnashinyamiz yomon bo'lishi. Biz ajrashganmiz, juda ham chiroyli ajrashganmiz. Mehr muhabbat bilan kelishuvlik anaqasimdan ajrashganmiz. Lekin mana qarang, bu qiz 5 oy bo'ldi. Shu bizani hayotimizga qo'shilib qolganigida, o'shandan keyin bizani bolalarimiz adasi mana umuman daje bolalarga telefon qilishni unutdilar. O'zlarini yo'qotib boshladilar. O'zlarini kimliklarini unutib boshladilar. Uyga kelib, mana salom alik qilib ertalab kelib ketardilar, kechqurun kelib ketardilar. O'sha narsalar uje kamayib boshladi umuman. Daje o'z farzandlarini mana 3 ta o'g'lim bor, 12 yosh, 13 yosh mana farzandlarimga. O'shalarni daje sog'inmay boshladilar, qanaqadir tanishganlardan keyin qanaqadir qattiq o'zgarish sezib boshladim erimda. Endi erkak kishi 7 qadam ko'chaga bosgandan keyin hamma narsaga ayol kishi endi mayli ko'z yumamiz, ko'chada qolib ketsin, uyga bu narsa kirmasin deymiz. Bu narsani bizani uyga ochiqchasiga kirib kelishiga shu 15 yoshli qizchani endi qanday tushuntirsam. Sirojniki, bilasiz, men juda ham hayron bo'yotgan joylarim bordi. 15 yoshli qiz shu 13 yoshda otam shunaqa deb aytyaptilar. Hali bu narsa aniqlanmadi, lekin men bularni fikriga o'sha mana shu sardor kelib aytgan gaplardan keyin men 100% qo'shilmayman. 80 emas, даже 100% qo'shilmayman. Shu ota действительно bu ishni boshida bo'lganlar. Lekin
Nima endi hozir o'sha qiz eringizni ayoldan urgan deb o'ylayapsizmi? Bilasizmi, boshda bularni men o'shanda Sardor kelib yig'lab ko'z yoshimdan keldilar oxirgi kelganlarda. Mana 7-sentyabrda o'sha shish ochilmasdan oldinroq. Mandan kelib oxir yordam so'rayaptilar, Iroda. Bu vaqtgacha bilasizmi, Sirojon aka, men necha marta so'radim, Sardor, mayli, men uylanishingizga roziman. Lekin menga u kundosh bo'lib kelmasin, menga do'st bo'lib kelsin oilamga dedim. Men 15 yoshli qizchani, nisvarshinletni qizchani borib sevib qoling, unga sevgi izhor qiling degan joyim yo'q. Imdob qarasiz, o'sha katta o'g'lingizdan ham kichkina u qiz. Imdob qarasiz, 14 yoshli o'g'lidan 1 yosh katta qizchaku, qandoq buni yonida xotinim deb olib yuradilar. Axir buni ham o'zi bitta nomusga kirmaydimi? Sevib qoldim, yaxshi ko'rib qoldim deyish bilmadim. Hozirgi 14 yosh meni bolalarim, farzandlarim o'zini ongida men kim bo'lsam, men kim bo'laman, men qaysi kasb egasi bo'laman degan xayol deyman o'g'illarimda. Endi bu 15 yoshli qizchani men keyin SMS'larni ko'rib boshladim. Bilasizmi, har kelganlarida mana bizanikiga obedga kelardilar, bolalarimizni chaqirib olardi. Ada, bizni sog'indu deb. Kesala, o'zinga kesala ham сразу telefon bo'lardi. Siz uydamisiz? Men necha marta ovozini eshitdim-da, oxiri kelgan so'radim, Sardor dedim. Qarang dedim. Voyaga yetgan qizmi buni ovozi juda anaqa yumshoq bir yosh qizchani ovozi eshitilyapti desam mendan yashirdilar. Keyin oxiri majbur qilib so'rab oldim. Eting to'g'risini necha yosh qizga desam 19 yosh 2 kurs dedilar. O'shanda ham kichkina o'g'limdan bilasam 19 yosh 2 kurs bo'ladimi shunda hisoblaylik deb so'radim. Xavotirlandim ham sochniki. Mana oxiri shunaqa bo'lib chiqdi. Bu nisvarshinletni qiz bo'lib chiqdi. Daje 14 yoshli o'g'lim bir kun oyi odam yurishlari menga cho'ta o'xshamayapti. Chunki telefonda mana gaplashib hozir podyezga chiqib ketdilar. U qizi oilasida qanaqadir kelishmovchilik bo'lyapti. Nimanidir yashirgin deb odam aytyaptilar u qizchaga dedi mana o'g'lim. Mana bilasizmi, oradan ancha o'tdi. Men indamay qo'ydim, o'z hollariga qo'ydim. Sardor mana o'sha ish ochilgandan keyin, hammasi yuzaga chiqqandan keyin, именно o'sha 7-sentyabr kuni uyga keldi, ko'z yoshimdan priyama qaltirab, titrab keldi. Iroda, meni kechirgin, men shu 15 yoshli qiz edi, sendan yashirib yurdim. Men o'tirgan joyimda bilasizmi, prosto shokka tushib qotib qoldim. Qanaqasiga 15 yoshli farzandingiz tengi qizchaga bu sevgi, seni sevaman, olaman, yaxshi ko'raman. Afsamim deydi, yaxshi ko'rasizmi dedim. Desam, ular bo'lgan voqeani menga aytib, o'shanda tushuntirdilar. Mana bunaqa, otasi mana bunaqa kelarkan. 13 yoshdan boshlab shu, endi bu qo'pol qilib aytganda iznasilvaniyaga kiradi-yu endi. O'z farzandini, o'z qizini men bu nimaga kirishini ham bilmayman, aytilim ham bormaydi. Bu nimaligini tushunib ham yeta olmayman hozir, o'ylapam-da. Вот. Keyin o'sha kuni bilasizmi, meni hayron bo'lganim bu otalaridan podozreniya ham o'sha kuni 50 ga 50 bu boshlagani sababi otalari bular telefon qildilar Sardor. Qattasan, nimasan, hozir qattasan, buyinikidamisan, buyinik olib o'tdimi seni oneng deb so'radilar. Meni oldimda telefon qilib so'radilar. Keyin bu qizcha gapiryaptiki, meni oldimda hozir onam bilan otam dedi. Onam bilan otam meni shu darajada urib ko'kartirib tashlashdi. İşte, ishonasizmi Sirojon aka, shu gapdan keyin menda o'sha u qizga nisbatan jalis boshlandi. Qiz o'zi aytdi shuni. Qiz o'zi shu gapni aytdi. Menda golislar bor. Keyin bilasizmi dedi, hozir tog'am kelgan nima dedi? Yo, odam emas. Trubkani kimdir oldi. Trubkani kimdir oldi, erkak kishining ovozi eshitilib boshlandi. Esizgina jalka shuda shu golis именно ovozi chiqmay qopti. Men adasiga aytdim, bolalarim adasiga yozdirib oling. Sizga ertaga bu asqotishi mumkin dedim. Keyin ular yozdirib boshladilar-da, u tog'asiman deb obrashatsiya qilib boshladi u erkak kishi. Men tog'asiman dedi. Bo'ldi, men sizni tushundim dedi. Men bu otadan qutqaraman dedi. O'zlarini aytyotlar. Akasi o'zlari bo'lgan ekanlar xurushdagi. Endi xurushdagi onalari shunaqa izoh beryaptilar. Nima uchun bunaqa o'g'lingiz men tog'asiman deb gapirdilar deb Sardor so'raganda aytyotlarki, chunki naqa parda ortida men otasiman-ku, seni borib o'ldiraman, seni unoq qilaman, unoq qilaman deb gapira olmagan deyaptilar. Aslida mani fikrim Sirojon aka, agar o'z otasi qizi shu bola shunaqa qildi mani deb aytganda shu qizcha aytdi deyapti, birga bo'lganmiz deb aytibdi otasiga. O'shaning uchun ham bu dakki kalti yebdi rosa. Ya'ni shnur bilan urushibdi. Men aytmoqchi bo'lganim, birinchi holat onasi nimaga qutqarib yopishib qutqarib olmadilar deb o'ylayman. De qo'shnilardan yordam so'rab yoki o'sha tog'a xolalardan yordam so'rab. Chunki rosa kalti yegan, qiz ko'karib ketgan darajada bo'lgan ekan. O'zi qizchani aytishchada. Вот, keyin tog'asiman deb nima uchun bu inson gaplashdilar? Tog'asi o'rnida gaplashdilar-da.
И сардор чакрышты бусыны кеге қанақадыр кеген чакрышлы ем. Түгеді ақыр біләсімі, ертес күн ма алдым де бұларге ростынам телефон қылып еттім ке. Агар хапы бұмен оғлы шүшқіп үрген босыла дедім. И маниям плюс бұдды сардор айбы боса дедім. Бұқшыға ниспатан адауаты боса дедім. Қан алды жауап берші дедім. Нымы үчін руды қымей мәнге телефон қуасыла дедім. Нима учун мен телефон қилсам, бир реалист сизлардан жавоб оламаман дедим. Хоп, оталари ёки сардор шу иш қилаётган экан дедим. Нега йугуриб орган ходимларига бормайсизлар, этмайсизлар дедим ростдан ҳам. Мен энди мана шунақа деди. Энди у ерда ўша хўжайини сизнинг эрингиз. Биринчи бўлиб шу ишга милисияга беринглар деб ундаб ана қилди-да. Мен айтмоқчи бўлганим шуки, ҳа, эрим агар бу ерда ўша қизча билан действительно мен конечно ишонмаймин. Қутқарib олмоқчи бўлдилар. Хоп, қутқарib олмоқчи бўлдилар. Агар ҳозир ишлари терговда олдин гумон бўлиб чақирилган бўлсалар, гувоҳ бўлиб, ҳозир энди гумон сифатида чақирилмоқдилар. Лекин мен Яна бир нарса тўхтанг. Сизга мана эрингиз билан айтяпсиз, бир-икки нарсани очиқ айтади деяпсиз. Ўша эрингиз шу қиз билан бирга бўлганми? Айтмадими бу бўйича? Энди Сирожжон ака, мен ўз шахсий фикримни айтаман. Эрим бу бўйича менга айтмадилар, лекин эртага мана ҳозир икки қат қиз Bola kimniki demoqchiman-da, sizning fikringizcha? Mening fikrimcha, hozir men ham otadan deb o'ylayman. Otadan bo'lishi ham mumkin deb o'ylayapman. Lekin rost o'ylanib qoldim. Sardordan bo'lishi ham mumkin deb o'ylayapman. Endi qarang, bu o'ta kulgili narsaki, bular 3 oy, 5 oy uchrashib yurishadi-da. E, bu ish bo'lmaydi. A, qiz bola emas ekan-da, men bu qizcha ham-da. Men qizcha deb murojaat qilmoqchiman, даже bilasizmi, chunki bu hali qizcha-ku, go'dek-ku. E, bu ish Agar o'zlaridan bo'lsa, nima uchun masalan, tergovga ortib, bu qizni yonini olib, bu yerda yaxshi ko'raman, sevaman, даже uylanaman deyotgan ekanlar hozir. Menga lekin hali uylanaman deb o'zlari aytganlar yo'q. Bizga yaqin o'rtoq bo'lib qoldi dedilar. Anaqa uylanaman degan fikrmanda yo'q dedilar menga. Chunki uchta o'g'illari ham, даже katta o'g'lim hali unaqa deyarli eshitmadi, eshitsa ham bunga qarshilik qiladi. Bizning oilaviy qarshimiz. 15 yoshli qizchaga bolalarim otasi uylanishiga. Hozir hamma gap uylanish uylanmaslikda emas, Rojin aka. Hamma gap o'sha qizni ikki qatligi va bola kimdanligi to'g'risida. Men o'ylashim, endi ko'p katta odam 35-36 ga qarab ketyaptilar odamizga ham. Mening fikrim, bular просто так uchrashib yurmagan deb o'ylayman-da. Ularga u qizchaga nisbatan erimda qanaqadir o'sha mehr, muhabbat, sevgi ortyapti-da. Bu yerda boshqa narsalar ham bo'lgan deb, bu mening shaxsiy fikrim. Bu yo'q, bo'lmaganlar birga desam-da, ertaga bola pokazaniyasi mening erimdan bo'lib chiqsa, keyin hamma meni la'natlanishi mumkin-da, la'natlashi. Vot mana bu. Necha yil yashagansiz? Men 16 yil yashadim. 16 yil. Yoshingiz kattaroq-a menimcha? Da, bizda 10 yosh farqimiz bor. Men 45 yoshga, 45 yoshga kiribman, xudo xolasa. 35 yoshda. Ular 35 yosh. Xo'p, mana kelishingizdan maqsad, aniq maqsadingiz nima hozir? Kelishimdan aniq maqsadim Men xalqimga, meni ko'rib turganlarga, yaqinlarimga murojaat qilmoqchiman. Tergov xodimlariga ham, o'sha prokuraturaga ham murojaat qilmoqchimanki, bu yerda sardori har qancha aybi balkim bordir, balkim yo'qdir, balkim shu qizchani otasini yuzaga olib chiqmoqchi bo'lib, haqiqatan ham meni bular orqali bu narsa ro'yobga chiqyapti. Agarki o'sha otalari shunaqa ish qilgan bo'lsalar, jazosini olishlari muqarrar bo'lsin. И сардорга нисбатан ёмонлик халқимдан нафрат уйғонмасин демоқчиман-да, Сирожжон ака. Чунки бу нарсани ҳақиқатдан ҳам шу қизчага ёрдам бериб, ройобга олиб чиқиётган, шуларни ройобга олиб чиқинглар, отанг ростдан ҳам шунақа инсон бўлса деётган сардор бўладилар-ку. Энди уйланаман деган гапига нима дейсиз? Uylanaman degan joylarga bu qilayotgan xatolarini yana bir marta chuqur o'ylab ko'rishlarini xohlayman. Uylanaman desalar, agar shu darajada o'sha uylanganlar kelayotgan bo'lsa, bu qizchaga emas, bu qizchaning ishi oxiri yakuniga yetib, men bir islomiy oiladanmi yoki bir o'zlariga mosroq bir ayol qidiraman, xudo xolasa. Lekin 15 yoshli qizchaga uylanishlariga yo'l qo'ymoqchimiz. O'zim topib bermoqchiman do'stona, chunki oxiri shu narsaga kelib taqalyapti. Keyin bu yerda qizchaning onasiga ko'proq qizchaning onasiga ko'proq emas, qizchaning onasiga ayb qo'ymoqchiman. Bir-ikkita yolg'on gaplar ham bo'lgan qaynona oilalariga. Mana shu xotining xotining deb hali bu qizcha xotin bo'lmasdan onalari bilan qizcha meni xotining xotining deb mana-manda golislar bor. Erimga shunaqa sapsheniyalar jo'natishgan galasavoy. Даже сани хотининг телефонингда SMS-лар мани қайноноймга ташлаб беribdi. А бу нарса йўқ нарса. Мана бу ерда доказательство ҳам бор, манда овозлар бор.
Başka gapingiz yo'qmi bo'ldi? Başka gapim yo'q, Sirojnika. Demak, siz bu yeringiz bilan yashash xohlamaysiz? Yashash xohlamayman. Lekin erimni shu masala, именно shu masala nima bo'yicha? Ha, demak, sizni hozir niyatingiz shu bo'yicha mayli ularga yordam bersin, lekin u qizga uylanmasin demoqchisiz. Albatta. Kerak bo'lsa o'zim uylantirib qo'yaman. Albatta. Albatta, lekin u qizchaga emas. Bu sizning fikringiz. Bu mani shaxsiy fikrim. Mani shaxsiy oilaviy fikrim, farzandlarim bilan birga kelishilgan holatdagi fikrimiz. Chunki 3 ta o'g'lim bu narsaga qarshi. Yo, ertaga siz bolalaringiz ko'rishi mumkin videoni, siz o'z yuzingizni ham yopmasdan shunda ochib chiqaman deyapsiz-da. Mayli do'stlar, mana bularning ham fikrlarini eshitdinglar. Bular bo'yicha hali yana yangi tafsilotlar bor. Hozircha shu, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.